جل شأن الله من علت أسماء فبها ندعو وبها نخشى جل شأن الله الرحمن الرحيم المهيمن الحكيم الواسع الفتاح المقدم الحليم الباسط الرزاق الصمد الكريم الرافع المتعال البارئ العظيم الغفار الغفور المؤخر الصبور الباعث القهار المقتدر الشكور جل شأن الله جل شأن الله جل شأن الله من علت أسماء فبها ندعو وبها نخشى جل شأن الله. Assalamu alaikum hürmetli kardeşler. Bugün Allah Teala'nın isimlerinden El-Latif degan isim haqida to'xtalamiz. Allah Teala'nın El-Latif degan ismi Kur'an-ı Kerim'de 7 o'rinda kelgan. İnnalloha latifun xabir, inna robbi latifun mimma yasha degan oyatlarga o'xshash. El-Latif Allah Teala'nın bandalariga mehribonlik qiluvchi, ularga o'zlari his qilmagan yo'llar bilan yaxshilik yetkazuvchi, ishlarning va shaylarning eng inchki taraflarini bilguvchi va hammadan xabardor bo'lib turg'uvchi degan ifodalaydi. Allah Teala bandalariga ular bilmagan va o'ylab boqmagan yerlardan yordam qildi. Ularning tirikchilik yo'llarini ochdi, sabablarni o'ng'aylashtirdi va ularga kutilmagan yerdan rizq berdi. Allah Teala'ning sizga El-Latif degan muborak ismi bilan muomala qilishi eng katta ne'matidir. Agar Alloh sizga mushu ismi bilan muomala qilsa, sizni barliq armonlaringizga yetkazadi. U sizga yordam qilishni iroda qilsa, odatda sabab qatoridan sanalmaydigan kichik ishlarni sabablarning eng yaxshisi qilib beradi. U sizga biror yaxshilikni iroda qilsa, odatda siz yaxshilik kutmaydigan birlarining qo'li orqali sizga yaxshilikni yetkazadi. U sizni biror yomonlikdan saqlamoqchi bo'lsa, sizga histir qildirmasdan va ko'rsatmasdan shu yomonlikni sizdan yiroq qiladi. Uni siz keyin bilib qolasiz yoki mangu bilmay qolasiz. U sizni biror gunohdan saqlashni iroda qilsa, u gunohni sizga yomon ko'rsatadi yoki uning yo'llarini qiyin qilib qo'ydi va yoki biror sababni yaratib uni shu gunohga to'salg'a qilib qo'ydi. Shuning bilan siz gunohdan saqlanib qolasiz. Allah Teala xalqan bandlarga o'zining El-Latif degan muborak ismi bilan muomala qildi va ularga kutilmagan ravishda va kutilmagan joylardan yordamini yetkazdi. Allah Teala Yusuf alayhisalomni Misrda hokimiyat beshiga keltirishni iroda qilib edi. Uni Misrga elib ketadigan karvonga uchrashtirdi. Uni Misrga ketadigan karvonga uchrashtirish uchun akıllarının onu her qandaq bir quduq emas, belki Misr karvanları ötüdigan ve toxtab su içip ketadigan quduqqa tashlashini iroda qildi. Andın karvanның Yusuf alayhisalomni setib olib, Misrning qul bozorida padişahning odami Butifarga setishini iroda qildi. Andın Yusuf alayhisalomni jamiyatdagi yaxshi yomon har xil insonlar bilan sinashni iroda qilib edi. Uni Butifarning ayolining tuhmati bilan turmaga tashlatqizdi. Andın Allah Teala Yusuf alayhisalomni turmadan chiqarish uchun azap berishlerini evetip Gundupaylarning cenini elishqa yoki turmani tavirtib uning tomlarini o'rib tashlashqa va yoki osmondan chaqmoq evetip turmaning qulpisini chiqishqa hojat bo'lmadi. Faqatla padişahga tush ko'rsatdi va shu tushni Yusuf alayhisalomning turmadan chiqishi uchun sabab qildi. Neticede Yusuf alayhisalom Allah Teala oldin belgilayotgan taqdir bo'yicha Misrning hokimiyat maqomiga chiqdi. Bularning hammasi Allah Teala'nın El-Latif degan muborak ismi bilan muomala qilib, banda o'ylab boqmagan va his qilmagan ravishda o'z irodasini amalga oshirganligining bir misoli. Allah Teala Fir'avn hokimiyatini Musa alayhisalom orqali o'rib tashlashni iroda qilib edi. Fir'avnning o'zi ko'rgan bir kishi sababli İsrail avlodi ichidan tug'ilgan o'g'il boyoqlarni o'ldirib
xavfning oldini olish tadbiriga qarshi Musa alayhissalomni Fir'avnning sarayida qo'g'didi. Ya'ni Fir'avn o'zi beqib cho'ng qildi. Alloh taolo Musa alayhissalomni o'z onasiga qaytarishni iroda qilaverdi. İsrail avlodini qurollantirib, Fir'avn hokimiyatini ag'dirib tashlashga yoki ularga azob avatib yo'q qilishga hojat bo'lmadi. Faqatla Musa alayhissalomni inik onalarni qat'iy emmaydigan qilib qo'ydi. Musa alayhissalom 10 necha inik onani hech birini emmedi. Shuningdek keyin ular imitib birdigan inik ona izlashga kirishdi. Shu chog'da Musa alayhissalomningki hadisi buni anglab anasiga xabar qildi. Shuni anasi sarayga imitib birdiganlar qatorida kirdi. Shuni bilan Fir'avn oilasi Musa alayhissalomning onasini qasrda haq to'lab Musa alayhissalomni imitishga qo'ydi. Natijada Allah Taala o'zining Al-Latif degan muborak ismining taqozosi bilan Musa alayhissalomni o'z onasiga qaytarib berdi. İnna raduhu ilayka ve ja'ilihu minal mursalin deb Allah Taala va'da qilgan zaten Musa alayhissalomning onasiga o'g'lingni sana cho'qim avatib beramiz, qaytarib beramiz va uni payg'ambarlardan qilamiz degandi. Allah Taala Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ni ve onun bilen birlikte boğanlarını müşrikler korugan embargodan qutquzish için azap periştiliğine evetişke yoki zalimlarga azap tushirishga hojat bo'lmadi. Faqatla bir qurtga emir qildi. Mazkur qurtning sababi bilan zalimlar embargoni beka qilyapti. Ma'lumki Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam peygamberlik kelib 7 yıldan keyin Mekke'nin zalim kattıbaşları Müslümanlara karşı bir vesika hazırlap onu Kabe'ye askan. Vesikanın mazmunu boyunca Müslümanlarını İslam dininden yandırış için ularını Mekke'nin Şe'be Ali degan bir yerge kamölep embargo qilgan. Ularning Mekkelikler bilen bolgan alaqasını bütünlüğü üzüp taşlagan. Mekkeliklerinin Müslümanlar bilen ilim setim qilishi, qudubacılık münasebetlik o'rnatishi, yordamlashishi, hatta so'zlashishi mu cheklangan. Müslümanlarning boshqa joylardan yemek, içmek ve kiyim-kechak qatorliq ehtiyojli narsalarni keltirish yo'llari mu butunlay to'silgan. Keyincha Alloh taolaning emri bilan bir qurt mushriklar Kabe'ga asqan mazkur vasiqani yeb tugatgan. Faqat "Ey Allah, senin ismin bilen" degan so'zlar saqlagan. Müşrikler bunu ko'rgandan keyin o'zligidan embargoni bekor qilib o'tgan. Demak, Alloh taolo bandasiga Al-Latif degan muborak ismi bilan muomala qilganda, uning har qanday bir qiyinchiligini uningga bildirmagan holda, o kutmagan yerdan va eng oddiy bir sabablar bilan hal qilib o'tadi. Agar siz Alloh taoloning kutilmagan ravishda o'ylamagan yerdan yordam qilishini tilasangiz, Alloh taolo bilan birga bo'ling, uningdan yordam tilang va uning bilan bo'lgan munosabatingizni yaxshilang va munu duoni ko'p o'qing. Ya xafiyal altaf najjina mimma nakhaf. Allahumma ultub bina fi qadaika va qadarika lutfan yaliqu bi karamika ya akramal akramin. İyi ata ihsanlarını en mahfi ve en kütülmegen şekilde yetkizgücü Allah bizni korkqanlarımızdan saqlagın. Ey Allah bizge takdir kılgan barlıq işlarda öz kerimenge yarışıdığan şekilde rahim şefkat kılgın. Ey hemmedin bek keremlik ilahim. Hem de Al-Latif degan isimden nimelerni ögünümüz? Tabii ki Allah Teala'nın isimlerinin her birinden bizning ögünülgan nurgun taraflarımız var. Allah Teala'nın Al-Latif degan ismidan inson, hayvan, uchar qanot qatorliq barliq mahluqotga, xususan musulmonlarga tamomiy mehribonlik va kuyimchanligimiz bilan muomala qilishni, kishilarga ularning diniga, irqiga va millatiga qarab muomala qilmay, insonlik muomala qilishni, ularni dinga da'vat qilishda siliq va hikmatlik bo'lishni, aile a'zolarimizni, urug' tuqqanlarimizni va qo'shnilarimizni kutilmagan ravishda xo'shal qilib etishni o'rganamiz. Alloh taolo hammamizni shu yaxshi xislatlarga ega qilsin. Amin.